assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar videoga layk like bosishni unutmang bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin o'zbekiston professional futbol ligasi matbuot xizmati yaqindagina neftchidan ketgan anvar G'afurovning yangi jamoasini ma'lum qildi unga ko'ra himoyachi ushbu mavsumni metallurg tarkibida yakunlaydi markaziy himoyachi bekobodliklar bilan 5 oylik shartnoma imzoladi anvar G'afurov joriy yilda Superligada 12 uchrashuvda maydonga tushdi hamda 4 marta hakam tomonidan ogohlantirilgan kuni kecha paxtakor klubini bosh murabbiy slavche vayneski hamda futbolchilar hojimat erkinov hamda kamen hajiyevlar tark etgan haqida xabar qilgan edik so'nggi ma'lumotlarga ko'ra hujumchi oliver sharkich ham jamoani tark etgan bundan tashqari azizbek turg'unboyev eronning sepaxon jamoasi bilan muzokaralar olib boryapti hamda eron chempionatiga ko'chib o'tishga yaqin turibdi yana bir hujumkor yarim himoyachi sardor rashidov esa bir necha kun avval qatarning ummusalam klubi futbolchisi sifatida rasman tanishtirilgan edi paxtakor mutasaddilari esa ketganlar o'rnini to'ldirish maqsadida bir qator transferlarga qo'l urishni rejalashtirmoqda ayni vaqtda sherlar moskvaning seska klubi futbolchisi ilya shukuringa qiziqish bildirmoqda bundan tashqari poytaxtliklar bate safida to'p surayotgan xorvatiyalik himoyachi yakob Filipovich bilan ham muzokaralarga kirishgan navbahor jamoasini tojikistonlik futbolchi Ehsoni panshabe tark etgani haqida xabar qilgan edik tojikiston saytlari uning 500 yuz ming yevroga eronning zobahan klubiga transfer bo'layotgani haqida xabar berdi biroq futbolchining agenti bu borada quyidagicha ma'lumot berdi salom do'stlar Ehsoni tekinga ketdi barchaga rahmat navbahor klubi rahbarlariga ham minnatdorchilik bildiraman tojikiston saytlari noto'g'ri ma'lumot berishdi sizlarga omad ololochinlar degan futbolchining agenti mavsum avvalida sog'diyona safiga qo'shilgan tajribali hujumchi marat bekmayevning jizzaxdagi faoliyati yakuniga yetdi bois futbolchi klub bilan o'zaro kelishgan holda shartnomani bekor qildi va do'stona tarzda jamoa bilan xayrlashdi bekmayevning o'zi ham sports.uz saytiga sog'diyonini tark etganini tasdiqladi shuningdek klub matbuot xizmati ham uning jamoa bilan xayrlashgani haqida xabar berdi hujumchi birinchi davrida jizzaxliklar safida Superligada 10 ta uchrashuvda maydonga tushdi bundan tashqari marat ofk kubogi guruh bosqichida jamoaning muvaffaqiyatli ishtirokiga o'z hissasini qo'shdi nasaf jamoasi matbuot xizmati xodimi sardor nurov jamoa futbolchilari sherzod nasrullayev va Husayn norchayevga rossiya premyer ligasi klublaridan qiziqish bo'layotgani haqidagi ma'lumotlarga izoh berdi ularga nafaqat nijniy Novgorod tomonidan balki boshqa klublardan ham qiziqish bor qolaversa rossiyadan tashqari boshqa davlatlarning jamoalaridan ham chorlovlar bo'lmoqda hozircha hech qanday muzokaralar olib bormayapmiz ularga rasmiy takliflar kelib tushmagan shuningdek nasafning yana bir futbolchisi oybek bozorovga ham qiziqish bor dedi sardor nurov avvalroq rossiyaning yana bir nashri nijniy novgorod himoyachi sherzod nasrullayevni o'z safiga qo'shib olmoqchi ekanligi haqida xabar bergan edi manbada yozilishicha rossiya klubi avvaliga himoyachi ibrohim halil yo'ldoshevni sotib shundan keyingina o'rniga nasrullayevni olmoqchi qolaversa bu jamoa norchayevga esa befarq emasligi haqida xabar qilingan edi hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi bizdan uzoqlashmang ko'rishguncha salomat bo'ling